o'zbekiston respublikasi virtual xalq qabulxonasi murobi tuman bo'limi muddiri hurmatli jumaqulovga um, o'zbekiston respublikasi xotin qizlar raisi hurmatli senator norboyevaga o'zbekiston respublikasi prokuroriga muzrobod tumani hokimi hurmatli erkin alimovga surxondaryo viloyati muzrobod tumani navruz mahallasi bubi yurt ko'chasi yigirma to'qqizinchi uyda ijarada yashovchi ikki ming yettinchi yilda tug'ilgan bir nafar farzandi bor muqaddam sudlanmagan bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda tug'ilgan yolg'iz ona bangiyeva aziza rahmonqulovna tomonidan ariza men sizlarga ariza bilan murojaat qilishimga sabab men yigirma birinchi yil yanvar fevral mart oylarida muqaddam sudlangan მახალა რაიისმის ergash asadovning seni doimiy ishga kirgizaman degan va'dalariga binoan kunning sovuqligiga qaramasdan uch oy qulday bo'lib xizmat qildim goh poyezdga goh sebrga goh qo'ng'iroq markaziga goh xonadonlarda faqat va faqat asadov jensovet hayit va va obodon brigadir mohiy ismli ayolning topshirig'i va buyruqlariga ko'ra ishladim ammo may oyi keldi ham ish haqimni ololmadim hatto bu haqda internet tarmog'iga chiqib murojaatim bo'yicha mas'ul rahbarlardan yordam so'rab murojaat qilib ham ish haqqimni ololmayapman menga hashar bl Yam, ish haqingni beraman obodonning hisobidan bo'lsayam cho'ntagimdan bo'lsa ham to'layman deb meni aldadi uch oy islab endi to'rtinchi oyga o'tayotganimda birovning nomiga ishlab yurganimni bilib qolib o'z egasiga topshirishga majbur bo'ldim asadov meni birovning nomiga ishlatib ish, ish haqimni bermay xo'rlayotgani endi esa sen bilan shartnomamiz yo'q degan bu firibgarlik jinoyat ku mendan tashqari men bilan ishlagan yana o'n nafar ayolni ham mana shunday yo'l tutib ishlatib aldab kelmoqda bu haqda sodda savodsiz ayollar guvohlik berishga ikkilansa ham savodi bor ayollar guvohlik berishga tayyor turishibdi yigirma birinchi yil aprel oyida bu haqda sayyor qabulda barcha rahbarlar xalq yig'ilib turganda uch oylik ish haqimni olib beringlar deb og'zaki da'vo qilganman toki sayyor qabulga borgunga qadar ham tuman jensoveti fotima momoga takror takror murojaat qilganman murojaatimni hech bir rahbar ayniqsa fotima momo tinglashni istamagan hattoki menga mening qo'limdan hech narsa kelmaydi tumandagi hamma tashkilotlarning rahbari tuman hokimining kattaning qarindosh urug'laridir ayniqsa obodon kattasi hokimga tegishli odamdir u odamdan hokim pulingni men dedi fatima momo hokimni rukach qilib xotin qizlarni himoya qilolmasa tumandagi xotin qizlarga yordam berishni istamasa yoki murojaatini ijobiy hal qilishni eplay olmasa oltmish yoshga kirgan fotima momo iste'foga chiqqani dunyoni yoshlarga bergani yaxshimasmi ikki ming oltinchi yildan toki yigirma birinchi yilgacha men fotima momoga goh voyaga aldanib qolganim goh bolalar puli ish haqimdan goh uy joy so'rab murojaat qilganimda doim meni ustimdan kulib uyimizga yig'latib jo'natgan hatto jensevidlar uyimga kelib ham meni yig'latib ketishgan uyimizga yordam berish uchun emas meni rasmga olib yolg'ondan murojaatlarimni yopishga keladi xolos mana shu qizimga o'n besh yoshligimda aldanib homilador bo'lib qolganimda ham meni himoya qiling deb qabuliga borganimda chiroyli qiz ekansan hali baxting ochilib ketadi seni homilador qilgan yigit she'r bo'lsa nasib hayotingda bir qo'y yigit uchrab qolar shuning uchun hozircha yosh umringni husningni bir homilang jumjumarak qilmay tezda bolangni oldirib obort qildirib tashla obort qildirolmasang biron kishiga berish maqsading bo'lsa bir deganda bolangga kelint ham topib beraman degan bu gaplari o'n besh yildirki yuragimdan quloqlarim osdan hali ham ketgan emas ammo homilam butun elu xalqqa sezilib qolgach homilaga farzandimga klient topganini aytsa ham men farzandimni dunyoga keltirib o'zim boqib tarbiyalashga qaror qildim mening bu to'g'ri qarorim fotima omaga yoqmaganligi uchun hozirgacha oradan o'n besh yil o'tsa ham meni fotima momo sira ham xushlamaydi hozir o'sha qizim o'n to'rt yoshda men esa o'ttiz uch yoshdaman aldanib baxtsiz ayol bo'lib qolgan bo'lsam ham ammo baxtiyor ona bo'lish farzandimni faqat musofir joylarda mardikorchilik va har xil qora mehnatlar qilib halol boqib keldim birinchi martaba qizlik davrimda ko'rchak so'ngra ayol bo'lga kista so'ngra moskvada miyoma kasalligi bilan og'rib xullas uch marotaba operatsiya bo'lganman hozirgi vaqtda esa uyimning sog'ligim qoniqarsiz Bol, bo'lsa da belimdagi grijam bilan bir marta infarkt bir marta insult bilan yiqilgan yolg'iz onamni davolatish va parvarish qilish bilan bandman bizning oilamizni tuman jin mahalla raisi va jin soveti yaxshi yaqindan eshitib bilsa ham o'zlarini bilmaslikka olib holing nima demaydi yordam berishni istamaydi mana shu o'n to'rt yashar qizim dunyoga kelgan vaqtida ham muqaddam ikki yoshgacha bolalar nafaqasi olganimda bir yilligini berib ikkinchi yilligini bermagan bu haqda hamfotima momoga va mas'ullarga xabar berganimda murojaatimga bepisandlik bilan qaragan xullas yillar davomida meni ayollik sha'ni qadr qimmatimni menga mas'ul rahbarlar befarq qarab bepisand qilib kelgan va shu sababli qaytib menga o'n yillar davomida na bolalar puli na moddiy yordam bermagan hatto pandemiya davrida na umuman xabar olib yordam berishni istamagan xonadonida eri va o'g'illari bor oilalarga pandemiyada yaxshigina xayriya puli mablag'lari tarqatdi hattoki qo'shi qo'shi do'konlari bor sog'lom o'g'illari bor do'konlari kadastr bazasida ham ko'rsatilib turganlarga ham tinimsiz xayriya berganlarini o'z ko'zim bilan ko'rib ko'z qulog'im bilan eshitganman shuning uchun shunga o'xshash rossiyada ishlab yurib dollar jo'natayotgan o'g'illari bor ba'zi ayollargina bu jen opa bilan momoni qo'llab quvvatlab tarafdor bo'lmoqda qorni to'q bo'lgan ayollarga qarashadimi qorni och bo'lgan ayollarga qarashadimi hasad qilayotganim yo'q och bo'lsa ammo nega xotin qizlar bir ko'zda ko'rmaydi deb xo'rligim kelyapti hattoki jon jonimdan o'tib ketgani uchun ah katta qayta qayta youtubega internetga chiqib bor haqiqatni gapirishga majbur bo'ldim hattoki meni doim yolg'iz ona o'rnida ko'rmay yakkallab kelgani bois jensvetmiz dilorom vaqtida ham ichib yurishi qonuniy nikohi yo'qligini birovning eri bilan shariy nikohdan yasha farzandli bo'lganini ham majbur bo'ldim rostdan ham ichib yurishi va oilasi haqida to'g'ri ta'rif berganmi hozirgi vaqtda menga o'sha halol mehnat qilgan uch oylik ish haqim doimiy ish va uy joy juda ham muhimdir ijtimoiy tomonlama yordam yordamga muhtojman ammo fotima momo o'n besh yildan buyon dilorom opa esa to'rt yildan beri murojaatlarimga befarq qarab kelmoqda meni uy joyga muhtojligimni fotima momo o'n besh yildan beri yaxshigina bilsada qo'ng'irot markazi eski kollej binosidagi remontlab uh, uylar bevalar va nogironlar uchun ta'minlangan bo'lsa da ba'zi nogiron va bevalardan tashqari sog'lom erkaklarga ham o'sha uydan o'zaro surlik kelishibd bepul berishdi birinchi sektorda ishlovchi xayrullo degan xodim o'zining yaqin qarindoshi sinfdosh tengdosh do'sti qadrdoni kuyov jo'rasi bo'lmish ikki e, ming besh yuz oltmish to'qqizinchi davlat raqamli nexia avtomash, avtomashinasi lizingga olib taksi qilib minib yurgan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda tug'ilgan mengiliyev muslimbek chori o'g'li muchasi sog'lom yigitga bevalar va nogironlarga uylardan uy ajratib olib berishib noqonuniy yo'llar bilan tanish bilishchilik qilishgan muslimbek esa uyni qanday yo'l bilan olganini besh yuz dollar bilan xayrulla o'rtaga tushib jensavet fotima omosi bilan kelishib olib berganini do'sti xayrullaning orqasidan uyli bo'lganini hech kimdan hattoki mendan ham muslimbek sir saqlamadi men shunchalik uyga muhtoj bo'lganim uchun tanishlaringiz zo'r bo'lsa zo'r ekansiz mengayam yordam bering degandim oldinroq aytmaysizmi haliyam oson variantlari bor deb gapirib berdi xullas bo'sh uy bo'lsa pulim yo'q pulim bo'lsa bo'sh uy yo'q nega biz youtubega chiqqan ayollarning murojaatini aynan xayrullo ayollar aldab hokim keldi chaqiryapti deb navro'z mahalla idorasiga videochisi bilan kelib o'rganadi xotin qizlar va ayniqsa men umuman xayrulloga ishonmaymiz chunki nega men ish ish so'rasam ammo xayrullaning mehrigiyoh mahallada yashovchi turmush o'rtog'iga navrz mahalla bog'chasidan navro'z mahalla raisining turmush o'rtog'i mudirlik qilayotgan shodigul jo'rayevaning bog'chasida xayrullo orqali osongina ish topiladi xullas xayrullo yaqinda yoshlarga vaqtincha foydalanish uchun yigirma besh sotixdan yer bo'lib o'sha yerlarni ligotalilarga deb ligotasizlarga berayotganda ligotalilarning nomidan foydalangan yoki foydalanmaganini ham yaxshi o'rganib tekshirilsa sirlar yanayam ochilishi mumkin xayrulliddin nega bevalar va nogironlarning o'rtasiga tushmay oshnangiz muslimbekning o'rtasiga tushasiz deb so'rasangiz otasi chora aka bilan janjallashib qolgan deydi ammo muslimbekning ijtimoiy holati yaxshi bo'lgani bois kunora qozon osib bayram qilib ota onasi jigarlari bilan xayrli o'rtaga tushib olib bergan uyida bordi keldi qilishadi muslimbekning otasining tomorqasi judayam katta janjallashgan taqdirdayam muslimbek eng boy merosxo'r bo'lib bolibx uy emas otasidan tomorqa uy talab qilsa adolatdan bo'lardi beva va nogironlar uchun ajratilgan bepul uydan qolmagan bo'lsa aynan shu muslimbek yashayotgan uyni menga bo'shatib olib berishlaringizni talab qilaman men ojiza beva ayol uy sotib olishga ilojim yo'q ammo muslimbekning tomorqadan uy ko'rib olishgayam biron uyda ijaraga tursa ham ijara puli to'lashga imkoni bor fotima momo qiynalgan xotin qizlarni emas o'z himoyasiga olayotgan ligotasiz erkaklarni ijtimoiy holatini yaxshiligini bila turib ligotasiz erkaklarga yon bosib ularni himoya qiladi tuman xotin qizlar raisasi fotima momo o'z ishiga sovuqqonva loqayd qaragani o'z qmanabni suiste'mol qilgani va xotin qizlarni teng ko'z bilan ko'rmagani sababli ba'zi voyaga yetmagan qizlarning aldanishi oqibatida uxorlangan g'uncha qizlar ajrimlar orqasidan ayollar emas sho'r beva ayollar ko'payib ketmoqda bu beva ayollarni kamaysin deganday ayollar o'zini osadimi uvsuz ichadimi har xil yo'llar bilan joniga qasd qilishadimi yoki joniga qasd qilishga majbur Kılıç, yani bu haqda fotima momo aslo qiziqmaydi fotima moma uchun bevalar ko'payadimi kamayadimi farqi yo'q kimdir fotima momoni ustidan shikoyat qila ishim bitib eshagim loydan o'tguncha deb mehr yozor ko'ngli kemtik ayollarni avrab aldaydi ishi bitib eshagi lo'ydan o'tib shikoyatchining arizasini yopishtirgach shirin gapirish tugul oldingiday qopol gapirish tugul hol so'rash uchun qorasini ham ko'rsatmaydi fotima momoning nqonuniy harakatlarini yaxshi yaqindan bilganim uchun bunday jen mutlaq noroziman mening arizam tanish bilishchilik yo'llari bilan yopilib ketmasligi sababi mening arizam bo'yicha respublika moliya prokuratura vasoveti tomonidan xizmat tekshiruvi tashlashlaringizni talab qilaman arizam adolatli tekshirilib ijobiy hal bo'lishi uchun qarz qavola qilib bo'lsa ham o'z xohishimga ko'ra eng bilimli advokatniham chunki fotima vaziyatdan chiqish uchun fotima ustidan shikoyat qilgan ayollarni fohisha deb uyushtirishdan qaytmasligini ham shikoyatchilarning imzosini dastxatni soxtalashtirib o'zlashtirishini ham yaxshi bilib eshitganman hattoki men bir guruh ayollar yigirma to'rtinchi aprelyigirma birinchi yilda internetga jonli ovozda chiqqanimdan so'ng yigirma yettinchi aprel yigirma birinchi yilda dilnoza va roziya ismli ayollarni nega youtubega chiqdilaring deb navruz mahalla idorasida o'z tarafdorlari bilan ya'ni mahalla raisi amaldorlariyu saylov komissiyasining raisi do'stlik mahallaning sobiq raisi ko'char xolturayevlar va bir nechta sudlangan va sudlanmagan ayollar ishtirokida samosud qilishgan bu nohaqlikdan ham norozi bo'lib bu haqdayam yana biz internetda xabar berishga majbur bo'ldik sizlardan iltimos mening arizamni qattiq nazoratga olib takror takror internetga chiqqanlarim bo'yicha ham yaxshi o'rganib mening uch oylik xizmat haqimni undirib olishimga uy joy bilan va doimiy ish bilan band bo'lib ta'minlanishimga yaqindan qonuniy yordam berib meni 15 yildan ortiq hayot taqdirimga murojaatlarimga befarq qarab kelgan tuman jin fatima fotima omaga to'rt yildan beri mening ijtimoiy holatimga e'tiborsizlik bilan qaragan navro'z mahalla jin soveti hayitovaga va ya'na ikki yildan beri meni sersirab menga qo'pol muomalada bo'lib kelayotgan navrou'z mahalla raisi asadovga qonuniy chora ko'rishlaringizni agar imkoni bo'lsa ularni ishdan chetlashtirishlaringizni arizamga yozma javob berishlaringizni so'rayman